22 yanvar Amerika Qo'shma Shtatlari dunyoning birinchi raqamli promotionida chempionlik jangi. Og'ir vazn chempioni Francis Ngannou divizionning birinchi raqamli jangchisi Cyril Gane'ga qarshi oktagonga ko'tariladi. Titanlar jangidan daromad ishlab olish uchun kommentariyadagi Muspet sayti orqali ro'yxatdan o'ting va o'z jangchingiz g'alabasidan pul ishlab oling. Birinchi ro'yxatdan o'tganlarga katta bonuslar mavjud. Based on a doctor stoppage, declaring the winner by TKO, Dustin the Diamond Warrior. Assalomu alaykum, Vodiy TV kanalining MMA sportiga befarq bo'lmagan ashaddiy muxlislari. Bugungi roligimizda sizlarga UFC olamida yuz berayotgan shov-shuvli va bir-biridan qiziqarli ma'lumotlarni yetkazamiz. Qanunda boshladik. Biz Soft Savdo magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimiz olishingiz mumkin. Dostavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar, boshqa davlatdagi pochtalaringiz именно shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da, pochtangiz 1 kun ichida keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoning ostida nomlarimiz qoldiramiz. Sobiq UFC chempionining raqibi va jang sanasi ma'lum. Polshalik sobiq UFC jangchisi Jan Blachowicz kamarini boy berib qo'yganidan keyingi ilk jangini o'tkazadi. Jan 2022 yilning 26 mart kuni tashkil etiladigan UFC Fight Night 26 turniri doirasida Avstriyalik Aleksandr Rakichga qarshi oktagonga ko'tariladi. Aynan ushbu to'qnashuv UFC Fight Night oqshomining markaziy jangi bo'ladi. Ma'lumot uchun, Blachowicz UFC 267 turnirida Glover Teixeira'ga imkoniyat bilan birga kamarini ham boy berib qo'ygandi. Jangning 2 raundida Teixeira raqibini bo'g'ib qo'ygan edi. Ungacha 38 yoshli Blachowicz ketma-ket 5 ta jangda g'alaba qozongandi. Xususan, UFC chempioni Israel Adesanya'ni ham mag'lubiyatga uchratgan. Aleksandr Rakich esa oxirgi 2 ta jangida kamar uchun sobiq da'vogar Anthony Smith va Thiago Santoslardan ustun kelgan edi. Avstriyalik jangchining hisobida faqat bitta mag'lubiyat bor. Menejer Ali Abdulazizning aytishicha, Genri Sehudo 2022 yilda faoliyatini tiklashi mumkin. Sehudo oktagonga qaytadimi? O'ylaymanki, ha. Bunga 100% ishonchim komil. U yarim yengil yoki yengil vaznga qaytishi mumkin. Albatta, uning maqsadi 3 ta chempionlik kamarini qo'lga kiritishdir. Sehudo katta raqobatga tayyor. U nafas olar ekan doimo kurashga tayyor. Dedi menejer Ali Abdulaziz. UFC sobiq chempioni Habib Nurmagomedov, Dustin Poirier va Charles Oliveira'larning jangi haqida o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Dustinning murabbiyi Brown raqibning eng xavfli tomonlarini juda to'g'ri tushuntirib berdi. Men unga qo'shilaman. Dustin maksimal darajada raqibni masofada ushlash lozim bo'ladi, chunki raqib haqiqiy puncher. Poirier esa o'zining jangini qila olsa, g'alaba qozonadi. Menimcha 60 ga 40% hisobida Dustinning imkoniyatlarini yuqoriroq deb baholayman. Bu mening shaxsiy fikrim. Bu gaplarim bilan Charles Oliveira'ni past baholash niyatida emasman. U so'nggi 10 ta jangida g'alaba qozongan va ularning 8 tasini muddatidan avval yakunladi. Nima bo'lgan taqdirda ham bo'lajak bahs juda ham qiziqarli bo'ladi, dedi Habib Nurmagomedov. Sizchi do'stlar, bu jangda kimga muxlislik qilasiz va sizningcha kim g'alaba qozonadi? Fikrlaringizni kutib qolaman.